Jo'ra, rostdan 20 mingga sotyapsanmi uyingni? Rostdan sotyapman 20 mingga. Bu 100 minglik uy, jo'ra. Bilaman, lekin pul zarurda, jo'ra, o'shaning uchun sotyapman. Bo'ldi, o'zim olaman, jo'ra. Faqat hech kimga aytma. 1-2 oy yashab, man 100 mingga sotaman, jo'ra. Nima qilsang qil. Bo'ldi, rahmat, jo'ra. Yangi uyim muborak, yangi uyim muborak. Zo'r narxga oldim. Zo'r narxga. Здравствуйте, сосед. Mana shu pishagimni 3 kun qarab tura olasizmi? Safarga ketayotgandim. Man nimaga qarayman? Eski qo'shni qarab turardi, hech nima qilmaydi, mana to'g'ridagi xonada uxlaydi. Stressga tushmasin, xo'p? Пока. Ya. Nima qilyapsiz? Nima mani mashinamga tegiryapsiz? Mani joyimga qo'yibsiz. Qayerda yozilgan siz joizligi? Quyosh qayoqqa qarab tushsa, o'sha joy maniki bo'ladi. Eski qo'shni aytmaganmi? Siz kimsiz? Zo'rman man. Zo'r. Sanlar kimsanlar? Sotishga kelganmisan? Qanday?